O'zbek aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbek aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoni barcha mamlakatlariga aviachipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbek aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Mavzuni Qo'shma Shtatlar Kongressini urushni to'xtatish uchun boshlagan jiddiy harakatiga oid xabar bilan boshlaymiz. New York Timesning 13-iyul kungi axborotiga ko'ra, Qo'shma Shtatlardagi Demokratlar partiyasini homiylari 12-iyul kuni Baydenning saylovoldi kampaniyasiga atalgan 90 million dollar pulni muzlatishga qaror qildi. Homiylarni demokratlarga yo'llagan shartiga ko'ra, sharpasevar Bayden prezidentlik poygasini nur tezligida tark etishi kerak va uning o'rniga demokratlar aql hushi joyida bo'lgan kishini nomzodini prezidentlikka ko'rsatishi shart. Aks holda bundan keyin Amerika Qo'shma Shtatlaridagi hech bir milliarder yoki millioner demokratlar uchun bir sent ham pul bermaydi. Eslatib o'tamiz, 13-iyul kuni amerikalik milliarder Richard Branson Fox News'ga bergan intervyusida Baydenni poygadan chiqib ketishga chaqirgan. Demokratlarni uzoq yillik homiylaridan sanalmish Richard Bransonga ko'ra, agar Bayden poygada qoladigan bo'lsa, Trump uni yakson qiladi va bu hozirdan aniq. Demokratlar uchun pul tikkan barcha milliarder u millionerlar esa o'z puliga kuyib qoladi. Amerikaliklar uchun pulga kuyish bu sharmandalik sanaladi. Bu bechora milliarder Richard Bransonni Fox News'ga bergan intervyusi edi. Endi mavzuning asosiy qismi Amerika Qo'shma Shtatlari kutilmaganda Kreml bilan Ukrainasiz muzokara boshlab yuborganiga oid xabarga to'xtalamiz. Washington Post agentligi axborotiga ko'ra, 12-iyul kuni Pentagonning otasi Lloyd Austin o'zini rossiyalik hamkasbi, aniqrog'i Rossiya mudofa vaziri Andrey Belousov bilan telefon orqali muzokara boshlagan. Washington Postga ishonilsa, tomonlar muzokarada urush chegarasini Ukrainani o'zida saqlab qolishga kelishgan va Lloyd Austin Rossiya mudofa vazir Andrey Belousovga Zelenskiyga atakimslar bilan Rossiyaning ichkarisiga zarba berishni taqiqlashga ont ichgan. Austinni Belousovga bildirishcha, Pentagon Kiyevga hech qachon Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan yetkazib berilgan qurollar orqali Rossiyaning ichkarisidagi infratuzilmalariga zarba yo'llashga rasmiy ruxsat bergan emas. Belgorod, Kursk, shuningdek Bryansk viloyatlariga amalga oshirilgan hujumlar esa shaxsan Zelenskiyning tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan va ularni barchasini javobgarligi endi tabiiyki Lloyd Austinni Oq uyni suvdan quruq olib chiqishiga ko'ra Zelenskiyni bo'ynida bo'ladi. Bundan shunday xulosa qilish mumkinki, agar bundan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarining raketalari Rossiyaning ichkarisidagi infratuzilmalarga zarba berib, ularni yo'q qilsa, bularni bariga Zelenskiy aybdor sanaladi. Sababi Oq uy Ukrainani bunday zarbalar yo'llashiga hech qachon ruxsat bergan emas. Endi Ukraina bosh vazirini Xarkov fronti mudofaasi uchun ajratgan pullariga to'xtalamiz. Union telekanaliga Ukraina bosh vaziri Denis Shmigalni 13-iyul kuni ma'lumot berishcha, Kiyev Xarkov viloyati ichkarisida Rossiya armiyasini ushlab qolish uchun mudofa qo'rg'onlariga umumiy 6 milliard grivn miqdorida pul sarfladi va Shmigalga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari tomonidan bunyod qilingan mudofa qo'rg'onlari Rossiya qo'shinini Xarkovda ushlab qolib, uni Kiyevga o'tib ketmasligiga kafolat berarmish. Endi Qo'shma Shtatlar prezidentligiga nomzodi va mazkur o'lkani bo'lg'usi prezidenti Trampni Bayden bilan Qo'shma Shtatlar prezidenti bo'lishga o'z nomzodini qo'ymoqchi bo'lgan barcha siyosatchilarga taklifiga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. Donald Trampning o'zini shaxsiy ijtimoiy tarmog'ida 13-iyul kuni qayd qilishcha, Bayden vaqt borida Amerikaning kelajagi va taraqqiyoti uchun ruhan sog'lomlik bo'yicha test topshirishi shart va Baydenga bu testni topshirishda Donald Trampning o'zi hamrohlik qiladi. Shuningdek, Tramp ham test topshirib, Bayden kabi aqldan ozmaganini dunyoga isbotlab beradi. Donald Trampga ko'ra, bundan keyin Qo'shma Shtatlar prezidentligiga o'z nomzodini qo'yish istagidagi barcha siyosatchilar yoki fuqarolar oldin o'zini ruhan sog'lom ekanini komissiyaga test topshirib isbotlab bersin. Boyisi Trampga ko'ra,
ko'ra u qandaydir firma yoki kompaniya direktorligiga emas, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligiga nomzodini qo'ymoqda va bunday shaxslar 100% ruhan sog'lom bo'lmasa, Baydenga o'xshab sayyorani urushlar sayyorasiga aylantirib yuborishi mumkin. Trampni gapini esa Baydenning qulog'iga yetib borgani aniq. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.